در بازدید رسانه‌های اخبار عامه در ناحیه آقدریا نزدیک 50 نفر ژورنالیستان ولایت اشتراک کردند. بازدید رسانه‌های اخبار عامه با مقصد از نزدیک آشنا نمودن اهالی از رفت کارهای آبادانی، بنیادکاری و ساختمانی که در مقیاس ولایت سمرقند طی ماه‌های گذشته عملی کرده شدند و حل معماهای موجوده عبارت بوده، آن در همکاری با صدارت اخبارات و مطبوعات ولایت، اتحادیه ایجادی ژورنالیستان ولایت سمرقند گزارانده شد. دستاور روزنامه‌نگاران در مؤسسه تعلیمی تا مکتبی غیر دولتی خزینه ملت شده با فعالیت این مؤسسه و شرایط های برای بچه یکان مهیا کرده شده آشنا گشتند. این مؤسسه دو ماه مقدم کشاده شده، اینجا بچه ها را مخصوص زبان های خارجی می آموزند. برای کارهای ساختمانی این مؤسسه کودکان باشد 11 میلیارد سوم مبلغ صرف کرده شده است. Zarda badal puli birinchi o'rinda 6 ta bepul pulimiz bor. 25 ta ijtimoiy muhofazaga kam ta'minlangan oilalar 152 ming so'mligi bor, 400 mingligi va 500 ming so'mlikli bog'cha bor. Lekin bolalar bu yerda ajratilmaydi. Hammasi bir xil sharoitda, bir xil o'qitilib, bir xil ovqat beriladi. Xalq sharoitdan kelib chiqqan holda mana shu narxlar belgilangan. Bog'chamiz asosan 4 ta tilga mo'ljallangan. Bog'chamiz guruhlari asosan rus tilida ish olib boriladi. Ulardan tashqari ingliz, fransuz, xitoy, koreys tillari o'rgatiladi. Сипас рӯзноманигорон дар корхонаи истеҳсолии пичоқчи Дайр Фруитс шуда аз рафти корҳо дар ин корхонаи истеҳсолӣ ошно гаштанд. Маҳсулоти корхонаи мазкур ба давлатҳои ҳамсояи Афғонистон, Туркия, Азарбайҷон ва Русия, илова ба 15 мамлакати дунё содирот карда мешавад. Корхона зиёда аз 45 нафар хатмкунандагони коллежҳоро ҳам бо кор таъмин кардааст. Дар соли 2018 бошад, корхона ба миқдори 1150 000 доллари амрикоӣ маҳсулотро ба мамлакатҳои хориҷӣ экспорт намуд. بعدان روزنامه‌نگاران در کارخانه دارای مسئولیتش محدود زرافشان تکستیل لویشم شده از فعالیت کارخانه از نزدیک آشنا گشتند. اینجا برای بچگان و کلانسالان سر و لباس‌های گوناگون دوخته شده، 95% محصولات به دولت روسیه صادرات کرده شده، 450 نفر زن دختران مهنت میکنند. بازدید مطبوعاتی با شناس شدن با فعالیت تحریریت روزنامه آقداری آوازی با خیر رسید. در تحریریت مذکور مخبران بحری پوره و حقانی انعکاس نمودن حیات روزمره ناحیه متن و مقاله های پرمحتوا آماده کرده چاپ میکنند. Mana bugun keyingi press turlarda shunaqa holat kuzatilyaptiki, jurnalist faqat borib o'sha berilgan ma'lumotni olmayapti, balki o'sha yerda rahbarlar bilan suhbatlashishni o'rganyapti. Tadbirkorga qanaqa savol berishni, mahalla aholisiga, umuman oddiy odamlar bilan qanaqa suhbatlashish, rahbarlar bilan qanaqa suhbatlashish ko'nikmasi shakllanib boryapti. Yana bir tomoni mana shu press turlar ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan birgalikda davlat hokimiyati organlari rahbarlari o'rtasidagi to'siqni ma'lum ma'noda yo'qolishiga, ularning bir-biri bilan yaqinlashib, o'zaro muloqot qilishiga, o'zini faoliyat to'g'risida, ishi to'g'risida gapirishiga turtki bo'lyapti. Press tur degani bu almashinuv, nima deydi, tajriba almashinuv desa ham bo'ladi. Bu tuman shunaqa ekan, bu yoq bunaqa ekan, bu hududda bu rivojlanyapti, bu hududda bu tizim soha rivojlanyapti, mana shu narsalarni hammasi almashinuv. Sizlar bilan suhbatlashdik, gaplashdik, fikrlaringizni oldik, bizlar o'zimizga qilgan ishlarni ko'rsatdik. И бу сизлар оркали оммага, халқимизга тарқалади.